Ustoz, namozda salovatni ikki marta o'qisa sajdai sahv qilish kerakmi? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Salovatni ikki marta aytsa deganda, bunda ulamolarni sajdai sahv qachon qilinadi degan joydagi ixtiloflari bor. Agarda ikki rakatdan keyingi salovatni, masalan, tahajjudda hozir salovat dedi-da, tashahhud salovat desa, salovat aytilayotganda demak bu salovat oxirgi nimada qadada aytilayotgan narsa bo'ladi. Bu narsa qavli, ya'ni namozdagi qavli ishlar bor, fe'li ishlar bor. Qavli ishlar so'z bilan aytiladigan, men subhan robbiyal azim, sami'allohu liman hamida, robbana va lakal hamd masalan. Shunga o'xshagan qavli ishlar, masalan, salovat aytish hozirgidek, tashahhud aytish masalan. Bular qavli amallar, ya'ni so'zlik amallar va fe'llik amallar bor. Ular ishlik, masalan, ish harakat, ruku qilish, sajda qilish masalan. Ana shunda ulamolar aytishadiki, qavli amallarni ziyoda qilib yuborsa, sajda esa lozim bo'lmaydi deyishadi. Agar fe'li amallarni ziyoda qilib yuborsa, sajda esa lozim bo'ladi. Qavli amallar, masalan, sami'allohu liman hamidah deb, sami'allohu liman hamid deb yana bir marta aytiborsa masalan. Shunga o'xshagan, ya'ni aytish kerak bo'lgan narsalarni yoki Allohu akbar deb yana bir marta Allohu akbar deyorsa masalan, ketishda, sajdaga ketishda yoki sajdadan turganda ikki marta Allohu akbar deyorsa, shunga o'xshagan salovatni ikki marta aytiborsa, tashahhudni ikki marta aytiborsa, o'shanday holatlarda sajda esa lozim bo'lmaydi bunday holatlarda. Ya'ni bu ishlar sunnatlarda, sunnatni ya'ni o'zgartirgan namozni sunnatidagi nimalar bo'ladi, xato qilishlar bo'ladi. Hattoki ulamolar aytganki, atay agar ziyoda qilib yuborsa ham bu narsalarda namoz buzilmaydi. Ba'zi amallar borki, atay tark qilsa namoz buziladigan, atay gapirsa namoz buzilayotgan ishlar bor, buzilmaydigan ishlar bor. Mana bu ishlarda hozir aytilganday salovatni ko'p aytib yuborishda namoz buzilmaydi. Atay qilsa ham namoz buzilmaydi. Demak, bunday bo'lgandan keyin sajda sahv ham lozim bo'lmaydi deyishgan. Xulosa shu, ya'ni bu narsalarda, bunday holatlarda bu xatolar yengil xatolar, ya'ni sunnat namozi sunnatidagi xatolar hisoblanadi. Bunday paytlarda sajda esa lozim bo'lmaydi. Allohu a'lam.